sizga tashrifingiz uchun rahmat. Bugun biz Shomurodovning Odamxo'r romani asosida ishlangan Nasrulla Qobil asari Bahrulla Lutfullayev musiqasi bilan Oriyat nomli ikki pardali musiqali dramani e'tiboringizga havola etish niyatidamiz. Bugun respublikamizda olib borilayotgan jamiki ishlarning orasida inson, insonning ma'naviyati, uning ma'naviy dunyosini shakllanishida tarixning o'rni, ayniqsa yaqin tarixning o'rni beqiyos ekanligi ko'p ta'kidlandi. Kechagina 1941-45 yillardagi 2. Jahon urushida bo'lib o'tgan voqealar, hodisalar 73 yilligini nishonlash haqida va 9 may xotira va qadrlash bayramini o'tkazish haqida alohida farmon e'lon qilindi. Bugun shu farmonlarga javoban, shu dasturlarga javoban institutimiz ham ko'lamli ishlar olib borayotgani hammaga ma'lum. Madaniyat ishlari vaziri Baxtiyor Sayfullayevich aynan mana shu asarni qayta qo'yishni, tiklashni va tomoshabinlarga havola qilishni taklif qilganlaridan beri oradan mana 2 yildan beri biz talabalar bilan mana shu asar ustida ijodiy ish olib bordik va eng muhimi talabalar guruhini teatr truppasi sifatida shakllanish jarayonini va shakllangan bir truppaning mehnatini, xizmatini bugun biz bitiruv malakaviy ishi sifatida sizlarga taqdim etish niyatidamiz. Ijozat bersalaringiz ularda ishtirok etadigan talaba aktyorlarni sizlarga tanishtirsam. Nomurod rolida Odiljonov Javohir, Nigora rolida Fayzullayeva Madina, Mannob rolida Sulaymonov Temur, Rizvon rolida Bahromova Sevara, Yodgor rolida Xatamov Javlon, Razzoq rolida Nazar Fozil, Samad Baxshi rolida Rizvonov Faxriyor, Malohat xola rolida Shor Rasulova Laylo, Ahmad ota rolida Akbar Aliyev Shohruh, Rajab Ali rolida Nematov Muzaffar, Tog'begi rolida Mullajonov Muslimbek, Polat rolida Boboqulov Sarvar, Kelin rolida O'rinboyeva Zuhra, Yo'ldosh rolida Mirvasilov Mirhosil, Tursun Tosh opa rolida O'rinboyeva Zuhra, ommaviy sahnalarda kursning talabalari va xor sahnalarida 2. kurs talabalari ishtirok etadilar. Aktyorlik mahorat o'qituvchisi Farhod Farmonov, sahna nutqi o'qituvchisi Ramiz Qodirov, parmestr Olimjon Komiljon, dirijor Akmal To'rayev, konsertmeyster Yekaterina Abramova, vokal o'qituvchilarimiz, ustozlarimiz Sherzod Pirmatov, Bahrulla Lutfullayev, Azamat Sharipov, Erkin Rahimov, Rudaki Allanboyev, Dilmurod Uzoqov, raqs o'qituvchilari Olga Anatoliyevna, sahna harakati o'qituvchisi Rahimjon Do'stanov, rassom Alisher To'laboyev, chiroq ustasi Akrom Sharipov, ovoz operatori Saidov Suhrobjon va Tolipov G'ayratjonlar, grim ustasi Feruza Jalilova. O'quv teatrining barcha jamoasiga biz o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Biz bilan hamkorlik qilib mana shu bir necha kun davomida ijodiy faoliyatda ishtirok etganlar uchun hamma-hammaga minnatdorchilik bildiramiz. Kurs rahbarimiz, badiiy rahbarimiz Nasrulla Qobilov, ustozimiz ko'p ta'kidlaydilar. Bu bolalar, talabalar ijodiy ishi, ularning o'ziga yarasha yondashuvi, o'ziga yarasha ijod yo'llari bo'ladi. Bu polaponlarning qanotlari mana endi uchib parvoz qilish niyatida. Bu parvozga esa bu yerda o'tirgan ustozlarimizning duolari va albatta bu yerda shunday bir chiroyli niyatlar bilan o'tirgan tomoshabinlarning yaxshi niyatlari ko'makdosh bo'ladi deb o'ylaymiz. Ayniqsa Ulug' Vatan urushi haqida gapirganda, bu yerda shu urushni asoratini tanasida his qilgan yoki bo'lmasa his qilganlarni qo'llarida tarbiyalangan o'sganlar o'tirishibdi. Ular ham vujudida, qalbida
shu tuyg'ularni hammasini his qiladilar. Xalqimiz boshidan o'tkazgan bu qora kunlar bugungi kunimizni qadrini ko'proq qadrlash, bugungi kunimizni qadriga ko'proq yetish va qadrli yurtimizni qadrlashga bir qadam tashlasa ajabmas deb niyat qilamiz. Sizlarning nomingizdan talabalarimizga ijodiy parvoz va bugungi bitiruv malakaviy ishini boshlaymiz. Başka bitken bala buladı dedim. Yok.
Konmadı ya! Konmadı! Yadgar! Yadgar! Şu yerde bu kendi mi? Zanat bakşı! İndir maklamız! Ah! İndir maklamız! Hey, ilime, ilime! Kamlarga botken ilime! Bakşıları bağır. Hak geplerini, çin geplerini aytadı. Halı zaman bu küllere mutadı. Or namuslu, er yigitler keledi. Yadgar keledi, yadgar keledi. Bu yerde ne bakılıyapsızlar? Ben toy başlap koydum. Oğlumunu uylandır yapma. Sabah bahşi, bu yahudi indi oziyiz baş kaş bolasız da. Razzak vay, tuy kulluğu bulsun. Rahmat. Tuy kulluğu bulsun. Rahmat. İlahi amin. Amin. İki yaşının muhabbeti tağu taştay nitin bulsun. Amin. Allah versin rızkını. Nanı aşı tükün bulsun. Amin. Şeytan yoldan urmasın. İmanı bütün bulsun. Yavları utta küyüp, küygeni tutun bulsun. Amin. Uruş başlagen faşistlerinin hem üyü küysün. Amin. Kuşgeni bilen kuşa karıp, veli, cüveli buluşsun. Amin. Amin. Allahu Ekber. Yesu kilabı murdan yar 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 et. Yar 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 abi, sen ki yar bana, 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 yar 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 abi, sen
demiş? Hani yaş bala boysa. Alkolda senden yaş getirmen. Kuşlağını karı atı geçir Frank'a alışadı yu. Hanıma beni alışmaydım. Bundan kim? Cöralarına gelişip koyuyamız. Uruşge getirmez. Yeah.